Bahor. Bahor devorlarning oftob ro'yi etaklaridan boshlanmaydi. Bahor ariqlarning kungay sohillaridan boshlanmaydi. Bahor go'ristondan boshlanadi. İlk maysalar mungli do'ppaygan xabarlar yonboshidan olib chiqadi. To'ng'i chuchmomalar eng avval sukutga cho'mgan qabriston ustida mayus qo'ng'irog'ini chaladi. Bag'riqon qizg'aldoqlar birinchi bo'lib mana shu yerda ochiladi. Cho'g'dek lovullagan qizg'aldoqlar, saf tortgan gulsafsarlar orasida marmar toshlar ko'rinadi. Oq marmar, qora marmar, ko'k marmar. Onajon, to abad sizni unutmaymiz. Onajon, qildingiz bizga jon fido, evoh taqdir sizdan aylada judo. Onajon, xotirangiz qalbimizda mangu yashaydi. Oq marmar, qora marmar. Bu so'zlarning har bitta harfiga qanchadan qancha ko'z yosh tomganini bilaman. Ehtimol bular inson bolasining hayotda aytgan eng rost so'zlaridir. Faqat har gal ularni o'qiganimda bir narsani o'ylayman. Mana shu so'zlarni yurak-yurakdan istirob bilan aytgan farzand onasi hayot ekanligida qanchalik ko'nglini ololdi ekan. Xotiniga qimmatbaho postin olib berayotganida onasiga bir kiyimlik ko'ylak qo'shib olish yodidan chiqmadimikin? O'z uyini chet el mebeli bilan to'ldirib qo'yganida onasiga aqalli bo'yradekkina gilamcha sovg'a qilishni unutmadimikin? Qizini tug'ilgan kunida atlas ko'ylak, o'g'lini velosiped bilan qutlaganida onasiga oddiy bir paypoq olib berishni yodidan chiqarmadimikin? Bilmadim. Mabodo yaratgan marhumlarga qayta jon ato qilsa-yu onalar tirilib qolsa, hayot paytida mehr berganmi, bermaganmi? Baribir farzandlarini maqtab gapirgan bo'lardi. Chunki onalar hatto vafotidan keyin ham onaligicha qoladi. Bahor devorlarning oftob ro'yi etaklaridan boshlanmaydi. Bahor ariqlarning kungay sohillaridan boshlanmaydi. Bahor mana shu yerdan boshlanadi. Qabrlar ustida qo'ng'iroq chalgan chuchmomalar, lovullab yongan qizg'aldoqlar, onalarning farzandlarini yupatish uchun taqdim etgan chechaklari bo'lsa ajab emas.